Dünyaga mashhur klublardan birining skauti jahon chempionat doirasida O'zbekiston terma jamoamiz a'zolarining kuzatib boradi. Yoshlarimiz esa Yevropa klublariga ketish uchun yaxshigina imkoniyat paydo bo'lishi mumkin. Argentinada bitta bo'lsa, bizda ikkita Maradona bor, ulardan birining o'g'li Messi. Assalomu alaykum. Futbol Mira kanaliga xush kelibsiz. Yigitlar, bugungi dasturimizni o'tkazib yubormang. Bugungi dasturimiz siz uchun juda ham albatta qiziqarli bo'ladi. Yigitlar, agar futboldagi bilimingizga ishonsangiz, kommentariyadagi masilkasi orqali ro'yxatdan o'tib, xohlaganingizcha pul ishlab topishingiz mumkin. Oddiygina ro'yxatdan o'tishingiz uchun ham ushbu kompaniya siz uchun 100 dollargacha bonusda sovg'a qila oladi. Ishonmasangiz, kommentariyadagi masilkasi orqali ro'yxatdan o'tib ko'ring. Masilkasi esa kommentariyaga biriktirilgan. Yigitlar, ushbu roligimiz sizlar uchun qiziqarli bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni albatta baholab qo'yishni unutmang. Argentinada bitta bo'lsa, bizda ikkita Maradona bor, ulardan birining o'g'li esa Messi. Ertaga O'zbekiston yoshlar terma jamoasi U20 jahon chempionati doirasida Argentinaga qarshi maydonga tushadi. Bir necha yillar ilgari esa ijtimoiy tarmoqlarda tug'ilganlik haqida guvohnoma surat tushirilgan surat tarqaldi. Unda esa xorazmlik ota o'g'liga Messi ismini qo'ygani aks ettirilgandi. Diqqatga sazovor tomoni shundaki, otaning ismi Maradona bo'lib, u ikki mashhur futbolchi Leo Messi hamda Diego Maradonaning ashaddiy muxlisi bo'lgan. U o'z ko'mirdan ilhomlanib, o'g'liga Messi deb ism qo'ydi. Natijada bolaning to'liq ismi Messi Karimo Maradona o'g'li bo'lib qoldi. Hozirda esa Messi 13 yoshni qarshi olgan. Undan keyin ham turli futbolchilarning ismlari qo'yilgan guvohnoma suratlari ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan, biroq ular o'z tasdig'ini topmagandi. Shuningdek, mamlakatimizda Maradona ismli futbolchi ham bor. 1994-yilda tavallud topgan Maradona Safarovning futbolchilik faoliyati esa ismiga mos o'tmadi. Mashal, Shortan, Dinamo kabi klublarda to'p tepgan qashqadaryolik futbolchi ayni damda esa Qirg'izistonning o'sh klubi sharafini himoya qilib keladi. Ertaga O'zbekiston yoshlar terma jamoasi U20 jahon chempionati doirasida Argentinaga qarshi maydonga tushadi. A guruhidan o'rin olgan ochilish uchrashuvi esa Toshkent vaqti bilan soat 21 mayga o'tar kechasi 2:00 da boshlanadi. Mazkur o'yin esa Estadio Stadionda bo'lib o'tadi. Mazkur stadion 30 mingdan 42 ming tomoshabinni o'z bag'riga sig'dira oladi. Mazkur stadionga chiqarilgan barcha chiptalar esa sotib bo'lingani aytilmoqda. Ushbu o'yingohda esa shuningdek Yangi Zelandiya hamda Gvatemala uchrashuv ham bo'lib o'tadi. Chempionat asosiy ma'lumotiga ko'ra esa dunyoning mashhur klublaridan birining skauti bo'lajak uchrashuvda aynan O'zbekiston terma jamoasi asosiy futbolchilarini kuzatib boradi. Ushbu skaut bilan Argentinadagi suhbat davomida esa saytimiz xodimlari terma jamoamizdan Saudiya Arabistoni amalga oshirgan ishni kutayotgani aytilgan. Skaut esa O'zbekistondan Saudiya Arabistoni emas, balki Marokash natijasini kutayotganini ta'kidlab o'tgan. Eslatib o'tamiz, 2022-yilda Qatarda bo'lib o'tgan jahon chempionatida guruh bosqichida Saudiya Arabistoni Argentinani mag'lub etganda Marokash esa yarim finalga qadar yetib borgan. Yigitlar, sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan xabarlarimiz esa shulardan iborat edi. U20 terma jamoasi haqidagi eng tezkor xabarlarni birinchilardan bo'lib yetkazib berishga muvaffaq bo'ldik. Ushbu mehnatimizni esa videoga like tugmasini bosish orqali baholab qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Navbatdagi dasturimizda esa ko'rishguncha salomat bo'ling.